Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli Ali Education o'quv markazining online darslarini YouTube kuzatuvchilari hamda bizning jonkuyar abituriyentlarimiz. Mana bugun biz Xitoy tili darsini, video darsini, ya'ni online darsini olishga qaror qildik. Demak, bizda Xitoy tilining ikkinchi darsi qiziqarli va oson usullarda va sizga kerakli bo'lgan elementarni suhbatga kerakli bo'ladigan so'zlarni o'rgatishga akmal. İndi Xitoy tilida laushimiz deyiladi. Sizlarga tanishtirib o'taman. Akmal laushimiz Xitoyda bakalavriat bosqichini 3 yil mobaynida o'tib, o'zini diplom va o'zining IELTS, ya'ni HSK darajalariga ega bo'lib, mana o'zimizni O'zbekiston yoshlariga Xitoy tilini hozirgi kunda o'rgatishmoqda. Va o'zini ajoyib talanti bilan yoshlarni va Ali Education o'quv markazini rahbariyatini o'ziga qarata oldi va Ali Education o'quv markazining filialining direktori etib tayinlandi. Biz umid qilamizki, Akmal laushimizdan kelajakda Ali Education o'quv markazini filialini yanada yuksaklarga ko'tarib, yoshlarimizga Xitoy davlatini, Pekin davlatini va butun dunyoni o'z metodlarida qo'llab, O'zbekiston yoshlariga Xitoy tili va ingliz tilini o'rgatishda charchamaydi degan umiddamiz. Ana endi sizga omad, bizni Xitoy tili ikkinchi darsimiz boshlandi. Avvalambor assalomu alaykum, siz bilan yana men Akmal. Bugun sizlarga Xitoy tili bo'yicha sanoq-sanoqni o'tib beraman. Bu yerda ko'rib turganingizdek, 1 dan 10 gacha yozilgan. Bu yerda Xitoy tilida mana sizlarga oldin safar tushuntirganimda pininda yozilgan, bu pinin. I, A, San, S, Wu, Liu, Chi, Ba, Jio, Shi. Sizlarga men oldin safar tushuntirgan edim o'qilishlarini. Bu yerda 7 soni Chi deb o'qiladi. Q bilan yozilgani bilan Chi deb o'qiladi. Endi sizlarga men hozir 10 dan keyingi bo'lgan sonlarni ham tushuntirib o'taman. Misol uchun 15 sonni oladigan bo'lsak, birinchi Sh 10 ni qo'yib olamiz. Keyin 5. Agar 25 sonni aytmoqchi bo'lsak, avval 2 sonni qo'yib olamiz, keyin 10 ni, keyin yana 5. Sizlarga biz hozir endi yuzlik sonlarni o'tamiz. Misol uchun bay. Bay. Misol uchun 568 deyken bo'lsak, avval 5 qo'yilib oladi. Yuzlik qo'yilib oladi. Keyin 68 deyken bo'lsak, 6 qo'yiladi. On qo'yilamiz. Sh 68 bo'ldi. Wu bai liu shi ba bo'ldi bu yerda hozir. Mana shu. Wu bai liu shi ba. Endi sizlar bilan bizlar yuqoriroq misol ming sonliklarni o'tamiz. Misol uchun ming chian. Keyin shu yerda bitta narsa esingizdan chiqmasin. Chian, ikki xil chian bor. Men sizlarga boshida o'rgatganman, ton bor, to'rt xil ton bor. Chian. Ming deganda ani ustiga birinchi ton qo'yiladi. Chian. Keyin bu chian degani pul degani. Bunga ikkinchi ton qo'yiladi. Chian. Boy men sizlarga tushuntirganimdek, hamda ketma-ketlikda ketadi. Misol uchun
5568 deyken bilsek, hutu maşin ketme ketlikte yazılıbdı. Fakat bunu aldı da bana 5 koyamız yana. Kinci yanı koyamız. Maşin ketme ketlikte aytıladı. Wu Chan Wu Bai Liu Shi Ba. Mana ko'rib turganingizdek, Ali Education o'quv markazining filialining direktori ham Akmal Laoshi xitoy tili darsini o'z nihoyasiga yetkizdi. Demak, biz sizlarni o'quv markazimiz filiali Ali Education o'quv markazi 6-hammom Baxtli hayot mahalla markaziga taklif qilib qolamiz. Agar kanalimizda hali ham podpisatsiya belgisini bosmagan bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni esingizdan chiqarmang. Biz sizni Ali Education o'quv markazi filialida kutib qolamiz. Ali Education zo'r!